Konditsioner sezoni boshlangan bo'lsa ham, biza sizlarga aksiyani shuningdek zo'rini aytib beramiz, hayron qolasizlar. Xullas, konditsionerlar xohlasangiz olasiz. Bir dona avtomat kir mashin, 7 kilolik inverter motor, motoruna 10 yil garantiya. Ishlari алмазный baraban, diamond baraban deydi. Tablolari bor. Kir mashini mutuna qo'shib beramiz. To'g'ri eshitdingiz, a? Любой bir konditsioner olasizlar, xohlasangiz endi 4 million 900 lik 4 million 700 aytib beraman. Premier kompaniyasidan 145 tokdan ham ishlab beradi. 4 million 700 ming olasizlar. O'zi vaqtida 4,5 million so'mga sotilgan kir mashini mutuna qo'shib beramiz. To'g'ri eshitasizlar? 4 million 700 konditsioner, 4,5 million so'mlik kir mashin mutuna yana Xorazm bo'ylab olib borib o'rnatib berish ham bizlarning bo'ynimizda. Olib borib o'rnatib ishlatib berib keladilar. Xullas, 4 million 700, masalan, yana 5 million 900 sotilgan 5,5 million so'm aytib beramiz. 5,5 million olasizlar, bir dona avtomat kir mashin mutuna qo'shib beriladi. Bu yandagilar ham hammasidan bor. Endi 18 lik desangiz, 18 lik ham ko'rsatadi. 18 lik Gree kompaniyasidan 6,5 million so'm, 6,5 million so'm olasizlar kir mashin. Zifler DC inverter motor 7 million 300 ming so'm, 7,5 sotilgan 7 million 300 aytib beramiz. Bir dona kir mashina mutuna qo'shib beramiz. Buni ham olib borib o'rnatib beramiz. 60 kvadratgacha joyi bo'ladi. 12 liklar bo'ladigan bo'lsa, 40 kvadrat joyi bo'ladi. Masalan, 10 4 lik joyi qo'ysangiz ham bo'ladi. Hamma xil konditsioner bor. Bu yon tarafda Xtron, Aux, Volmer, xullas Immer, Seventage brendidan, Rules brendidan, Rio, Citronic, xullas import variant konditsionerlaring hammasidan bor. Yana hamma konditsionerlarimizga 3 yil o'zini arasida bir ikkilarına 10 yil motoruna garantiyalar ham bor. Kelib ko'rib xarid qilishlaringiz mumkin. Xorazm bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Hozir ayni vaqti kir mashina, konditsioner olasizlar, kir mashinlan bo'lasizlar. Bir vaja olib, ikki vaja. U degani kir mashin bilan konditsioner hisoblasangiz, ikkisi ham dim arzon tushib qoladi. Narxi umuman zo'r bahoga chiqadi. Toza joychilar uchun dim zo'r imkoniyat. Kelib olib ulgurib qolinglar. Bu aksiyamiz 20 aprelgacha davom etadi. Hammangizni kutamiz Bek Mebelda, olib borib o'rnatib beramiz.